Alhamdulillah, bu videomiz 3-qismi. Ikkinchi qismimiz jiddiy uzayib ketdi. Bir 15 daqiqaga yetib qoldi. Endi videoni o'zidan ko'rasizlar. Bu endi 3 daqiqa qo'ya olamiz xolos shortsga. Unda ko'pni qo'ya olmaymiz. Aytganimizdek, biz Sarikanda mahalla fuqarolari yig'ini Hazrat Ali ziyoratgohidamiz. Buni mana shu tog'da balandligidan kuzatyapmiz. Alhamdulillah, bu go'zallikni qarang. Alhamdulillah, bu go'zallikni qarang. Allohni qanchalik go'zal qilib yaratganligini qarang. Mana shu jonajon suhbatimizda kutib qolamiz butun dunyodan. Nafaqat O'zbekiston, butun dunyodan keladigan mehmonlarni kutib qolamiz. Kelinglar, ko'ringlar, aylaninglar mana. Biz shu yerda bo'lsak aylantiramiz, bexijolat ko'rsataveramiz mana shu joylarimizni, qishloqlarimizni. Bir-biridan go'zal-go'zal qishloqlarimiz, mehmondo'st xalqimiz bor. Juda ham mehmonsevar xalqimiz. Inshaalloh kutib qolamiz barchani. Eskilarimiz aytgandek, ham ziyorat, ham ibodat, ham tijorat deganlaridek mana alhamdulillah masjidlarimizda bemalol ibodatlarni qilib, bunaqa ziyoratgohlarimizda bemalol ziyoratlarni qilib, tijorat maqsadida keladiganlar mana tijoratni bemalol amalga oshirib, sayohat maqsadida keladiganlar bo'lsa mana marhamat kelib mana go'zallikni qarang. Mana shu o'rtada daryo oqib turibdi. Bu yog'i adashmasam Sharqobod mahalla fuqarolari yaqini, chunki ko'prik ko'rinib turibdi. Bu yog'i Ravon. Mana shunaqasiga Ravon bo'ladi, Ravon. Bunaqasiga kirib ketadi. Bu yoqda ham ancha qishloqlarimiz bor. Bu yerda hozir Sarikanda. Sarikandan keyin Saray bozorcha keladi bu yerda. Keyin mana shunaqasiga ketadi. Bu yoq Qirg'izistonga qarab chiqib ketadi. Bu tog'lar oldin bilmadim O'zbekistonga tegishli bo'lgan aslida. Hozir Qirg'izistonga o'tib ketgan adashmasam. Chunki mana shu qaysidir tog'larda men kelmaganman. Tarixga qiziqqanimiz bois Selen qo'rg'oni bor. Qachondir inshaalloh ko'ramiz borib degan niyatlarimiz bor, lekin hozir Qirg'izistonga o'tib ketgan adashmasam mana shu turbalar o'tkazilgan yo'ishdan. Kameramizda yaxshi bas sifati, lekin ko'rinib qolsa kerak. Shunaqasiga olib kelishgan suvni bu tarafga maytga qayroq degan joylari bor. Ularda qayroq deb nom qo'yishgan, bilmadim shu tog'larga. Qirli joy. Suv chiqarishgan, bizni Javbaya massivimizga o'xshagan joy. Birinchi bu yerga chiqarishdi. Balandroqda. Bilmadim qanchalik bo'ldi, qanchalik effekt berdi bilmadim. Bir borish kerak, nasib qilsa Alloh taolo boramiz. Alhamdulillah, bu go'zallikni qarang. Mana shu tog'larga chiqib ketgisi keladi, qarang. Polni archazor ko'rinib turibdi. Qishda doim bitta qor bo'ladi baland. Bundan keyin yana baland tog'lari bor. O'sha yerdan qorlar erib, so'xda mayda-mayda mana shunda ariqda o'qiyotgandek kelaveradi-da suvlar. Juda ham o'tgan safargi videolarimizda ko'rsalaring, shunda chashma suvlari dedik. Ana shunaqa oppoq suvlar oqib kelaveradi. Tiniq suvlar. Keyin borib birlashadi shunda. Birlashgan joydan keyin u yoqda daryo boshlanib ketaveradi, biz tomonga ketadi. Ana shunaqa toshdan tosh ko'rilib, ana shundan loy bo'lib ketadi. Bu yog'i xudo xolasa Qo'qon, Oltiariq, Rishton juda O'zbekistonning ko'p joylariga boradi. Lekin shu bizni G'aznov pastida Galovnoy bor. Aytib to'sishgan, keyin Mingchinorga suv tortgan, keyin bu tarafda yana bitta Qirg'iziston nimasi bor. Ana shu yerga olib ketishadi. Shu sababdan hozir deyarli yetib borayotgani yo'q biz O'zbekistonning u yog'iga, Oltiariq tomonlarga yoki Rishton tomonlarga unchalik yetib borayotgani yo'q. Bu yerga kelganimizga ham ancha bo'libdi. Chunki bir safar kelganimda bitta turnirlar bor edi, burishlar bor edi. Ashta bir rasmga tushib video olgandik. Yana Alloh taolo nasib qilib kelib qoldik mana shu yerlarga. Alhamdulillah. O'zgarishlar bor. Ancha ekilgan daraxtlar, archalar ko'karib chiroyli bo'lib, mana bu manzaralarni qarang. Alhamdulillah. Mehribon Robbimiz shunaqa joylarda tug'ilishimizni nasib qilgan ekan.
har bitta qishloq o'ziga yarasha o'zini tarixi bor, xilma xil insonlari bor, xilma xil xarakter egalari bor. Lekin har qanaqa xarakterdagi bo'lsin farqi yo'q. Haligi borsangiz juda mehmondo'st, shirin so'z, ajoyib insonlar. Har biri bilan gap dildan chiroyli suhbat qilsangiz, gaplashsangiz borku maza qilasiz. Hamma tomonlama ham diniy deysizmi, dunyoviy deysizmi, judayam shirin so'z, mehmondo'st insonlar. Shuning uchun kutib qolamiz. Bir kuni hozircha endi alhamdulillah obunachimiz bir 3000 dan oshdi. Adashmasam 3200 qancha ham edi. Endi Alloh nasib qilgani sekin o'sib ketaveradi nasib bo'lsa. Ma'naviyatli, ma'rifatli, bir chiroyli insonlarni ko'rganda o'ziga ma'naviy ham moddiy, ma'naviy oziqa oladigan chiroyli kontentlar qilinsa, Allohning izniyle obunachilar ham ko'payaveradi. Misol uchun men bu YouTube kanaldan pul topmayman. Prosta hobbi uchun. Shunchaki hobbi. Kimdir hobbi sifatida ot minishni yaxshi ko'radi, ot boqishni yaxshi ko'radi. Kimdir aylanishni yaxshi ko'radi, menga o'xshab. Bir aylanib dunyoni kezib, haligi turfaxr joylarga borsangiz, aylansangiz, bunaqa kontent qilsangiz, chiroyli ko'rsatsangiz, bu jannat makon O'zbekistonda bir parchasi bo'lgan, anklav bo'lgan, eksklav bo'lgan mana shu So'x tumanini bir ajoyib joylarni, hamma joylarni bir ko'rsatgim keladi-yu, lekin vaqt kam. YouTube'da ham ko'p video qo'ya olmayman. Chunki YouTube'da ham o'zining shartlari bor. 15 minutlik videoni qanaqa qo'yish kerak yoki jonli efirda qanaqa qilish kerak. Hammasi etap-etap o'zgarib ketaveradi. Sekin obunachilarimizni soni oshgan sayi nasib qilsa, Xudo xolasa chiroyli kontentlar qilaveramiz. Inshaalloh telefonni ham almashtirsak, bir yaxshi kamera, yaxshi sifat bilan oladigan zo'r kamerali telefonlardan olsak nasib qilsa, chiroyli kontentlarni davom ettiraveramiz. Buni go'zallikni qarang. Endi bilmadim qanchalik go'zal ko'rinyapti, chunki bu telefonimizni modeli eski. Alloh nasib qilib 2021-yilda olgandik. Kuzbas shahridan olganmiz. Gorod Kemerovo. Ashta ishlaganmiz, olganmiz. Alloh alhamdulillah hozirgacha xizmat qilyapti. Qo'ldan kelganchalik chiroyli kadr qilib, video qilib, kontent qilyapmiz. Ish jarayonlarini, unaqa borgan, aylangan joylarimizni kontent qilyapmiz. Niyat bor, Xudo xolasa, har bitta joyda aylanib kelib, misol uchun mahalla raisi bo'ladimi, shu mahallaning yettiligi bilan bir gaplashib, mana shu qishloqlarda tarixini zo'r biladigan insonlarni yonimizga olib, o'sha qishloq haqida ma'lumot berib, chiroyli qilib kontentlar qilish, chiroyli qilib mana shu joylarni ko'rsatish, mana shu joylarga turistlarni jalb qilishlik, o'zimizni mana shu go'zal tariximizni dunyoga olib chiqishlik maqsadimiz, niyatimiz bor. Endi Alloh nasib qilib qolib, sekin bo'lib qolar. Shunaqa gaplar. Endi go'zallikni kelib ko'rish kerak, his qilish kerak. Toza ovozdan bir alhamdulillah chuqur nafas olganingizda bor, o'pkalaringiz ayraveradi, rahmat devoradi, yashang. Mana shunaqa joylarga keldingiz. Alloh rozi bo'lsin devoradi o'pkalaringiz. Qarang, ko'zlaringiz qarsak chalaveradi, qarang go'zallikni. Chunki sayohatning foydalari juda ko'p. Siz qanchalik aylanib, sayohat qilib yursangiz, masalan, mana shu Sarikanda haqida men 10 ta kitob o'qigandan ko'ra, bitta kelib shu joyda endi kitob o'qigan yaxshi, zo'r. Unga hech qanaqa e'tirozi yo'q, o'qish kerak, lekin mana shu yerga kelib men 1-2 kun mana shu joylarni ipidan ignasigacha chiroyli qilib, maza qilib aylanib ko'rsam, insonlar bilan suhbatlashsam, bu yerda tarixni zo'r biladigan insonlar bilan gaplashsam, ishonavering 100 ta mana shu Sarikanda haqida kitob o'qigan bilan barobar bo'ladi. Kitob ham o'qish kerak, lekin mana shu sayohat ham qilish kerak. Chunki hamma tomonlama sayohatning foydasi ko'p. Juda ham ko'p sayohatning foydasi.
tafakkur qilishingizni o'stiraveradida. Hali kelib ko'rib aylanganingiz sari tafakkur qilaverasiz. Sekin miyangizdagi savollarga javob topiladi. Shu miyadagi tugunlar yechilaveradida. Mana deb chiroyli qilib ochilib ketaveradi. Zehningizni nimasi ochilaveradi. Ko'rganingiz sari, aylanganingiz sari tafakkur qilaverasiz. Tafakkur qilgan inson nima qiladi? O'zini Robbisini taniydi.